Aka, ikki ona bola. Endi akam nechi so'mdan aytib o'tirdingiz? Bu 18,5 ni ko'rdi. 18. 18,5. Bu 10 millionni ko'rdi. 10 million, bunisi 18,5 million. 28,5 million. 28,5 million. Yo'q. Mana, akalar. Hurmatli kuzatuvchilar, 1000 dollar mana shuni savdolari bo'lyapti hozir. Berilgani yo'q. Mana qo'chqor akalarimiz ikkalasi ham siyla mana. Gap yo'q. Bu yer Bozorda. Asarg'om jumani siylasi bo'lsa, biz Charxinni Charxinni siylasi. siylasi. Ha? Shundan Musht urganda ha aka. voy, qara mana aka. Mana. Gap yo'q. Sog' bo'lasiz. Omadlaringiz bersin. Aka, zo'rmisiz, charchamayapsizmi? Mana qo'ylar asllari mana. Nasib bo'lsa. Hurmatli kuzatuvchilar, 1000 dollar mana shuni savdolari bo'lyapti hozir. Berilgani yo'q. Mana qo'chqorga bitta baho beraylik, akalar. Holatiga qarang buni. Qayerda qo'chqori bu? Eski Jumoniki. Tumshuqlari ham chiroyli ekanda mana. Havas qiladi ko'pchilik bunaqa qo'chqor olishni. Mana Samarqand, Pazdarg'om, Juma, akalar, mol qo'y bozoridamiz. Hozir qo'ylar narxidan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Bittadan layk, kommentariya, o'z fikrlaringizni qoldirib qo'yasizlar bozor haqida. Narx qimmat yoki arzon. 14 fevral 2026 yil. Eshonbob Qashqadaryodan. Assalomu alaykum. Eshonbob, salomatlik qanday? Kayfiyatingiz zo'rmi? Xudoga shukur, o'zingiz zo'rmi? Tinchmi, uy ichilar? Rahmat. Og'aynilar hamma zo'rmi? Rahmat, rahmat. Mana. Sayohatga edi bu. 11lik profil, aka. Eshikni o'zi 1.10ga 240 adashmasam. Toza Akfa. Toza tereskamiz, aka. Xo'p, Xo'p, ichkarida ikkinchisi yasalyapti, bu Qo'shrabotga ketadi, aka. Qo'shrabotga. Pastida alkafonlarni ham ikki qavat qilib yubordik keyin. E, shuni imkoni bormi? Imkoni bor, aka. Gap yo'q, Odiljon, yangilik bo'lmas-ku mana. Har xil narsani xohlaydi, oynalarni rangini ham, profil turini ham har xil qilib, kelgan odam tanlab olish uchun har xil narsalar qilyapti. Kamerasi, metalli, oynasi, hammasini ko'raversa bo'ladi, aka. Mana, akalar. Bu bunaqa narsa ko'p ekan sizda. Bunaqa narsa ko'p, aka. Zamonaviy. Shunday, aka. Bitta ma'lumot bering, ko'rmagan obunachilarimiz ham bor. Xo'p, bu apparatimiz, aka, qalin profillarni, termolarni, Akfani balkon profillarni kesish uchun moslashgan. Ko'rsating. Shamol kiradi, unday Ha, bu balkon zetka. Katta kichkinalarga qarab profili kam yoki ko'p ketishiga qarab narx chiqadi, aka. 500 mingdan boshlab uyog'i 600 ming, 700 ming, 800 ming, 900 ming, har xillari bor, aka. Alloh mana beryapti barakasini, ha. Eshonboy, assalomu alaykum. Sariq qo'ylar kelibdiki, Qashqadaryo qo'ylari. Qashqadaryo. Qashqadaryo. Ichi toza qo'ylar. Oladiganlar baraka topaveradi. Nechidan bermayapsiz hozir? 7,5dan. Nechtasini? Bir joyda. Mana bitta bo'g'ozi 7 million qilyapti, 100 ekan. 7 million 100 ekan buni so'rayapti. Ona bolalarni 7,5 dan so'rayapti. Bermayapsiz, ha? Mana. Bir joyda yaxshi qo'ylar olaman desalaringiz, hozir nomer qoldiramiz. Bemalol aloqa chiqarasiz. Qashqadaryo ichi toza, faqat mana qishni moli ozg'inroq, badani bo'lsa o'ta zo'r bo'ladi. Bolani yaxshi bergan qo'ylar mana. Mana bolachalar. Mana. Mana bolachalar. Dumbalariga qarang. Musofirda akalarimizga Eshonbo, qo'lingizni ushlab qo'ying. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Kayfiyat qanday, aka? Eshonbo, qarang. Endi xalq xizmatdasiz bir necha yillardan beri. Mana shu yerda tanishganmiz. Shunday. Xalqimizga, musofirdagilarga доставка si bilan kelishtirib qilib bera olasizmi? Qilib beramiz, qilib beramiz. Aha. Nechta bo'lsa taxlab, yoshidan bo'lsa yoshidan. Holatiga qarab. Nomeringizni ayting, Telegram bor. 90lik 285 785 285 02 02 40. 40. Mana, hurmatli akalar, qo'yni yaxshisi, eng patologi bo'g'ozi nechi pul bo'ladi sizda? Katta katta yaxshisi. Bo'g'ozlarimi? Bo'g'oz ham bo'lyapti-da, endi hozir главный bolalisi bo'lib qoldi. Endi ko'payib ketdi, ha, bola. Bolali ko'payib ketdi. Bolalisini nechi qilib berasiz? Endi holatiga qarab 7,5 dan to 8 oshiga qarab bo'laveradi. Aha, zo'r bo'lsa narxiga qarab ketaveradi. Mana bu qo'yni hozir sotdik. Egizchilaringiz ham bormi? Egiz ham bor, ha. Bularni nechidan berdingiz? Mana shu ona bolani sotdik. Qanchaga ketdi mana shu? 8 million 800. Uyga borguncha 9 million. Qo'yni gazi yaxshi ekan, bolasi ham o'zi onasi yetib qo'yibdi. Qo'chqori ichida bo'lsa qochgan ham avval, ha? Qochgan bo'lishi ham mumkin. Eshonbo, charchamang, ishingiz Alloh baraka bersin. Sog' bo'ling. Mana. Mana, aka, tukka dumbali, yaxshi qo'ylar ekan. Ona bola ekan, eng qizig'i. Egizi bormi, aka, yaxshimisiz? Yakkami? Bormang. Qo'ylar sifatli ekan, ha, tukka dumbali ekan. Bular bari chetdan kelgan qo'ylarda. Chetdan kelgan. Qo'zilari ham polvon polvon qo'zilar ekan. Qarang, 5 ta qo'y, 5 ta qo'zisi bor. Tishi nima ekan bular? Bular o'rta tish. O'rta tish. Tishini so'ragan necha bo'ldi bir joyga? 7,5dan so'radi. 7,5 dan ko'ngil nima, aka? Bunga 8dan da. Ko'ngil 8 dan. Qayerdiki? Ta'lim. Olimballi. Nomer qoldirasizmi? Bozordan keyin ayting. 91lik. Xo'p. 217. Aha. 20 54. O'zlari yetilib qolgan, holati yaxshi. Bo'g'ozlari ham bor. 10 ta bo'g'oz. Uyda, ha? Yana igna bolalar bor. Fiber bor. Bor. Aka, charchamang, salomat bo'ling. Xo'p. Mana bu tomonda nima bo'lyapti bu yerda? Savdoda, ha? Janjal bo'lmayapti aka? Hormang, yaxshimisiz? Nechta ona bola bor bu yerda? 6 ta. Necha savdosi bo'lyapti aka bular? Yaxshimisizlar? Savdolar necha bo'lyapti? 6dan bo'lyapti. 6 milliondan bir joyga, ha? Yo'q, ikkitasi. Mana ikkalasini-mi? 6 milliondan mana shu ikkalasi. O'zchalar mana. 6, 7 shu atrof savdo bo'layotganda qo'ylar. Yo'q. Ona bola. Uchinchi bolasi. Hormang aka. Bitkazdingizmi qo'chqorni? Man anavi klient kelib qolgan ekan, chopib keldim. Qo'chqor lekin zo'r ekan aka. Men qo'rqyapman-da, qo'yga chopmaydi deb o'ylayapman bu qo'chqor. Bo'yniga qo'yib olsangiz qanday bo'ladi? Bo'yniga qo'yyapti, aytdim. Nechi pul aka ikki? 11dan deyapman. Bozor nechi qildi? 9,5 pul deyapti. Bermadingiz a? Zotiga nima bular aka? Hozir Hisor, Surxondaryoda Ko'zdan. Uyga borib olsak qanday? Ular qancha? 9,5 pul. Mana akalar, qo'ylar nima deyapti? Bu badan bilan qochmay iloji yo'q. Mana sog'liqlar. Aka, necha bo'lsa berasiz ko'ngil? 10 bo'lsa beraman. Uyda bormi, yo'qmi? Bor, uyda. Qayerdansiz? Kattaqo'rg'on. Nomeringizni ayting aka. 99. 99lik 532 532 77 77. 77 72 ha? 7. 7. 4 ta 7. 4 ta 7 ekan. Bog'lanaverasiz. Aka, charchamang. Akamiz qo'chqorni ham qo'ydi. Qo'chqor savdosini ko'rdik. Qo'yni yaxshisini olayotgan. Mana qo'ylari ham qo'lidagilar ham bo'ldi. Nima bo'ldi aka? Baraka bo'ldimi? Bering ey aka. Ketdimi? 4 million nechi bo'ldi aka? 900 950 aka. Qani bolasi qaysi? Bolasi yo'q aka, yakka yo'q, bu yakka yo'q. Zo'r ekan. Bu afg'on qo'yma, qanaqa qo'y aka? Nima deyapti? Ey aka, qo'yni ham bir reklama qilaylik, bir ko'raylik. Bu akamizdan bu akamizga o'tdi. Bering ey aka, bir 51 ta qarab o'tirasizmi? Bosing ey. Aka, shu qo'zilarni nechidan bermayapsiz mana shuni? 2,5 million so'rab. 2,5ga. Bunisini-chi aka? Buni oldik 28 ga. Buni 28 ga mana akamiz sanayapti. 28 ga mana. Gap yo'q aka. Ha, bu qo'zi qancha bo'libdi ukam? Sotiladi. Nechi pul? 23 kam bu. Aka, bor aka, 2 million so'm shishtirsan endi. Bo'ladimi? Kammi? Bu ham Qanchaga bermading? 22 ga bermadi. 22 ga bermabdi. Ikkalasini nechi bo'lsa beramiz? 5 bo'lsa ol dedi. 5 demang ey. Yo'q, 24 Ketdi, yarim oldi. to'rtta. 5. Ha. Oldi. 5 bo'lsa ol deyapman mana, ne beraman? Aka, ong. Ey, bu buvag'a bir choy qilib berdingizda, ong. 2 million 250 mingdan. 2 million 250 ga oldi. Boybo nechiga oldi shuni? 29 oldim. 29 ga olibdi mana. Qo'chqor, shoxli qo'chqor. Navro'zga olsin, urushtirishga. Bayramni boshlashga akalar mana. Qo'zilar nechi puldan aka? Qo'zi nechiga bermas aka, yaxshimisiz? 4,5 deyapman aka. Oh. Kampirmi? Kampir naq. Otamga bitta kampir topib kerak, otamga. Bo'ldi. Mana da beraman. Ketdimi? Bir qo'y oludi. Mana. Otamga berdi. Ketdi mana. Bir chiqsin. Nomerni aytingda. 94 lik. Hop. 288 50 83. Momolar telefon qiladi. Charchamang. O'tkir uskana. Ana akalar. Endi aybi yo'q-da aka buni. Aybi yo'q. Nechiga bermas aka shu qo'chqorni, gazni qo'chqor. 1,5 deyapman aka, 3,5 so'rayapti. 3,5 ga yo'q ha? Mana. Buni nechiga bermas aka ikkovini? Assalomu alaykum. Reklama qilmadi meni. Bor baraka aka, kelishtirib bering shu ikkovini. 6 ham dinqani aka. Bo'ldi, seni aytganing. Ikki ketdi 5 million so'm top toza aka. Mayli nima bo'lsa. Bering 5 ga. 5 bo'lsa aka shitir ketdi. Bular turishiga qarab, men Qashqadaryo Qashqadaryo sizga. Kelishtirib beraman deyapman. Charchamang aka. Aka foydagami? Yo'q. Foydaga qo'ya olyapsiz. Gap yo'q aka. Ana. Hormang aka, yaxshimisiz? Salomatligingiz bormi? Charchamayapsizmi? Nechidan bermayapsiz qo'ylar? Aka zo'rmisiz? Ha? Shuni nechiga bermadingiz? 25 ga. Bunisini-chi? 13. Necha kilo go'sht bo'ladi? Ana, qaysi? Mana shunimi? Kichkinasi. Endi aka go'shtga hisoblamaysiz-da buni. 10 kilo bormi? 10 kilo? Nari berida. Yo, bor 10 kilo, 12 kilo bor. Chiqadi. Akagina qo'yni asli kerak, zo'ri kerak deganlarga tavsiya etib qo'yamiz. Qo'zchalarga bitta e'tibor beraylik. Nodir aka, aka qo'yni aka, mana eng zo'r tushunadigan aka siz. Qo'yga bitta bahoni bering aka. Bular shu qo'yni udarlarida zo'rlari mana ana shunday bo'ladi, zo'r qo'ylar. Necha oylik qo'zicha aka bu? 25 kunlik. Akalar oyiga yetgani yo'q, 25 kunlik qo'zi. Qo'chqormi? Ikkalasi ham qo'chqor. Naslga talashib olamiz akalar mana. Hozir 1000 dollarga mana shularni akasi berilmayapti. Mana. Mana. Qo'yni chempionlari bugun Samar akamda. Mana do'stlar. Mana. Nodir aka. Ha. Ikkalasi nechini ko'rdi aka? Ikki ona bola. Endi akam necha so'mni aytib o'tirdi? Bu 18,5 ni ko'rdi. 18,5. 10 millionni ko'rdi. 10 million, bunisi 18,5 million. 28,5 million. Yo'q. Mana akalar.